Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Tungi soat 2. Mag'firat aya har doimgidek mijja qoqmay, o'g'lini kutib o'tirib teshik boylab. Ana, mashina ovozi eshitildi. Uzun signal berdi o'g'li tushmagur. Demak, yana mast. Ertaga yana qo'shnilardan dakki eshitadigan bo'ldi. Darvozani ochay deb, endi o'rnidan qo'zg'alganda, kelini uydan chopqinlab chiqdi. Darvozani ochdi. Mashinasini ichkariga kiritgan o'g'li Baxtiyor gandiraklab tushib xotiniga tashlandi. Nega tez ochmading darvozani? O'lasanmi kutib o'tirsang? Necha marta aytganman, mashinamning ovozi eshitilishi bilan darvoza ochilishi kerak deb. Qachon odam bo'lasan? Baxtiyor baqir-chaqir qilib, xotini Dilshodani ura boshladi. Xonasining derazasidan hammasini kuzatib o'tirgan Mag'firat aya shosha-pisha o'rnidan turib, uxlab yotgan cholini uyg'ota boshladi. Dadasi turing, dadasi, o'g'limiz yana ichib kelgan. Kelin bechorani ayamay do'pposlayapti. Tursangiz-chi. Mag'firat aya choli turguncha o'zi hovliga chiqdi. Bora solib o'g'lining qo'llariga yopishdi. Hay bolam, nega urasan kelinni? Har kuni uxlamay, yo'lingni poylab o'tirgani uchunmi? Yosh bolali ayol bo'lsa, yugurib chiqdi-ku darvozani ochay deb. Shunga shuncha to'polonmi? Qo'ni qo'shni nima deydi? Yig'lab gapirdi ona izor. Ey oyi, meni oilamga qo'shilmang, xo'pmi? Bu meni xotinim. Uramanmi, so'kamanmi? Bu meni ishim. Boring cholingizni oldiga. Ko'p ichganidan ko'zlari qizarib ketgan. Aqlini yo'qotgan Baxtiyor qo'llaridan ushlab olgan onasini qattiq itarib yubordi. Mag'firat aya o'zini o'nglolmay yerga yiqildi. Kelini Oyjon deb yoniga keldi. Xonasidan chiqib kelayotgan otasi Niyoz ota bu manzarani ko'rib tosh qotdi. O'z tuqqan onangga qo'l ko'tardingmi, nomard? Axir bu qo'llar sen iflosni ko'tarib katta qilgan-ku. Bu qo'llar seni beshigingni tebratgan-ku. Bu qo'llar seni boshingni silagan-ku. Qanday hadding sig'di onangni siltashga, itarishga? Onangni itargan qo'llaring jahannamda kuyishdan qo'rqmaysanmi? 5 yildan beri hayotimizni do'zaxga aylantirding. Qancha jabr-ustam ko'rsatding bizga. Chidab kelyapmiz, lekin bugun onangga qo'l ko'tarding. Unga ozor yetkazding. Menga qancha ozor yetkazsang kechirishim mumkin. Lekin onangga bergan ozoringni u dunyoyu bu dunyo kechirmayman. Seni oq qildim. Oqpadarsan. Ko'zlaring oqib tushsin. Onangni itargan qo'llaring shalvirab tushsin iloyim. Ko'rnamak oqpadar. Niyoz ota ko'zida yosh bilan gapirardi. Yo'q, yo'q, dadasi. Mag'firat aya qaltirab turgan erining oyoqlariga yopishdi. Xoki poyingiz bo'lay. Poyingizga bosh egay. Bittayu bitta o'g'limiz bor. Uni qarg'ab baloga giriftor qilmang. O'tinaman sizdan. Qaytarib oling qarg'ishingizni. Ota qarg'ishi yomon dadasi. O'g'lingizni oq qilmang. Uni kechiring. U hozir mas dadasi. Ichib aqlini yo'qotgan o'g'lingizni kechiring iltimos dadajonisi. Unga bir kor hol bo'lsa, o'zimiz kuyamiz-ku. Nega oq qilasiz? Nega qarg'aysiz? Shuncha yil biror marta qarg'amagan edingiz-ku. Nima bo'ldi sizga? Men onaman, ichim kuyib ketyapti. Qarg'ishingizdan qo'rqyapman dadasi. Shuncha yil kechirdim uni. Ostonaga o'tirib qolgan Niyoz ota yosh boladek yig'lardi. 3 qizdan keyin Alloh o'g'il berdi deb elga to'y berdim. Ikkovimiz uni erkalab suyib, hech nimaga zoriqtirmay katta qildik. Og'zidan chiqqanini muhayyo qildik. Hech kimdan, hech nimadan kam qilmay voyaga yetkazdik. Universitet talabasi bo'ldi. Eng go'zal qizga uylantirdik. Dabdabali to'ylar qildik. Yuqori lavozimlarga erishishi uchun bor budimizni sarfladik. Endi nabiralar qurshovida keksalik gashtini suramiz deganda boshimizga it kunini solayotgan bunday o'g'il kimga kerak onasi? Shunday niyatlar bilan uni katta qilganmidik? Bizni oyoq osti qilishga uni nima haqqi bor? Sendek mehribon, nushfuk onani haqoratlashga,
siltashga kim huquq berdi unga? Xotinichi, gulday pokiza ayol, xizmatkor, shirin so'z, sabrli, uni nega xo'rlaydi? Nega uradi onasi? U ham birovni jondan aziz farzandi-ku. Shu iflosga chidab yurganichi, Xudo unga o'g'il qiz berdi. Nega shukr qilib yashamaydi bu noinsof o'g'limiz? El yurt oldida bosh ko'tara olmay qoldik-ku. Bu holga qanday chidaymiz onasi? Mag'firat aya ham yig'lagancha erining yoniga kelib o'tirdi. Dilshoda qaynotasiga yalindi. Jon dadajon, qarg'ishingizni qaytarib oling. U kishini kechiring. Nima bo'lsa ham o'g'lingiz-ku. Ey basqinlaring deydi yo'laringni. Qarg'ish ursa bu dunyoda odam qolmasdi. Har kuni odamlar bir-birini qarg'aydi. Katta qilganingizni minnat qilmang dada. Men ham farzand katta qilyapman. Siz meni yedirgan bo'lsangiz, men sizni yediryapman hozir. Meni pulimga qurilgan mana shunday koshonada yashayapsiz mazza qilib. O'rguldim qarg'ishingizdan. Baxtiyor kechirim so'rash o'rniga yana dillarni xufton qilib xonasiga kirib ketdi. Dilshoda erining orqasidan ergashdi. Ko'zlarida yosh bilan cholu kampir ostonada mung'ayibgina qolaverishdi. Ertalab esa Niyoz ota xotinini qo'yarda qo'ymay ko'chaga yetaklab chiqdi. Ular to'ng'ich qizlari Bahoraning uyiga mehmon bo'lib kelishdi. Bahora ota-onasini katta quvonch bilan kutib oldi. Yelib yugurib dasturxon yozdi. Kuyov qo'ng'iroq qilib turibdilarmi Rossiyadan? Ishlari durustmi qizim? O'g'il qizlaring katta bo'lyaptimi? Ota qizidan hol ahvol so'radi. Rahmat dadajon, bizda hammasi yaxshi. O'zingizlar tinchmisizlar? Ukam, kelin, jiyanlar yaxshimi? Bahoraning ko'ngli bir noxush narsani sezib turardi. Bizda tinchlikmas qizim, xursindi ota. Biz onang bilan uydan butunlay chiqib keldik. Qizlarimga xabar bermasam, noinsoflik bo'lar deb sening uyingga keldim. Bu nima deganingiz dadajon? Uydan nega butunlay ketasiz? Meni qo'rqitmanglar. Nima bo'ldi o'zi? Bahorani xavotiri battar oshdi. Ukangning hurmacha qiliqlaridan xabaring bor qizim. So'zida davom etdi ota. Pichoq suyakka kelib taqaldi. Bittagina o'g'lim deb erkalatib boshimga chiqarib olibman. Mana jabrini tortyapman. Keyingi vaqtda haddidan oshib ketdi. Na otani biladi, na onani. Qadrimizni, hurmatimizni yer bilan yakson qildi qizim. Har kuni ishidan ichib kelib, yarim kechasi uyda to'polon boshlaydi. Xotinini uradi. Bolalarga kun yo'q. Bizni umuman pisand qilmay qo'ydi. Kecha esa onangni itarib yubordi. Men uni qattiq qarg'adim, oq qildim. Endi bunday farzand bilan bir hovlida yasha olmayman. Mag'firat xola ho'ngrab yig'lab yubordi. Voy o'lmasam, ukam shunchalik tubanlikka bordimi? Bahora onasini quchoqlab oldi. Shunday munis ona jonimni qaqshatdimi? Lekin uydan bekor chiqib kelibsizlar. U sizlarning uyingiz. O'zi chiqib ketsin. Yo'q qizim, bu mening qarorim. Biz onang bilan mehr-muruvvat uyiga boramiz. O'sha yerdan qo'nim topamiz. Uch opa singil, vaqtlaringiz bo'lganda xabar olib turarsizlar. Nabiralarni yetaklab borarsizlar. Sizlardan mingdan ming roziman qizlarim. O'g'lim insoniylik qiyofasini yo'qotdi. U hozir boyligi, mansabidan sarmast. Ko'ziga ayshu ishratdan boshqa hech narsa ko'rinmayapti. Unga insof tilayman. Uning bu darajada noinsof bo'lishida mening aybim bor. Bu haqda ko'p o'yladim. Savdo sohasidagi harom luqmalarim, aldov yo'li bilan topgan pullarim, boyligim teshib chiqyapti qizim. Bu achchiq haqiqat. O'tinaman, o'g'il qizlaringga halol non topib yedir. Harom bari bir haromga chiqarkan. Niyoz ota shunday deb dasturxonga fotiha tortdi. Xotiniga ketdik deb ishora qildi. Ko'zidagi yoshlarini yashirib eshikka yo'naldi. Qizi yo'lini to'sdi. Dadajon, men sizlarni hech qayoqqa yubormayman. U yig'lardi. Biz qizlaringiz or-nomuslimiz. Ota-onasini qariyalar uyiga topshirib qo'yadigan imonsizlar emasmiz. Mening uyimda yashaysizlar. Zeriksalaringiz,
Singillarim uyga mehmonga borib turasizlar. Biz qizlar xizmatingizdamiz. Yig'lama qizim. Ota qizini bag'riga bosdi. Rahmat senga. Lekin sening uyingda ham, singillaring uyida ham qola olmayman. Udalar, kuyovlarim oldida tilim qisiq bo'lishini istamayman. Xayr qizim. Unda shahar markazidagi bizning bir xonali uyimizda yashab turinglar dadajon. Yalindi Bahora. Ungacha ukamni aqli kirar. Alloh insof berib, oldingizga kechirim so'rab bosh egib kelar dadajon. Keyin ming yomon bo'lsa ham, ukamni o'qilganingiz, qarg'aganingiz yaxshi bo'lmabdi. Axir pushti kamaringizdan bo'lgan o'g'lingiz-ku dadajon. Oyog'iga tikan kirsa ham joningiz og'riydi. Avval og'rirdi. Endi og'rimaydi. Xavotir olma qizim. Men unday o'g'ildan kechdim. Otaning bu qat'iy ovozidan Bahora ham, Mag'firat aya ham bir cho'chib tushdi. Bahora ota-onasini bir xonali kvartirasiga joylashtirdi. Uch opa-singil va ularning o'g'il-qizlari chol kampirni issiq-sovug'idan xabar olib turishdi. Dilshoda kelin ham bolalarini yetaklab kirib keldi. Erining o'rniga kechirim so'radi. Opa-singillar, yaqin qarindoshlar Baxtiyorni insofga chaqirishdi. Borib ota-onangdan kechirim so'ra. Ularni uyinga qaytar. Ota-onang g'animat. Keyin bir umr afsuslanasan. Sen ham farzand o'stiryapsan. Aqlingni yig'ib ol deyishdi. Baxtiyor hech kimning gapini nazariga ilmadi. Men ularni haydaganim yo'q. O'zlari ketishdi. Kerak bo'lsa kelishsin, dedi sovuqqonlik bilan. Oradan 6 oy vaqt o'tdi. Baxtiyor bir marta bo'lsa-da, ota-onasidan xabar olmadi. Opalari ham undan yuz o'girishdi. Xotini bolalarini olib otasining uyiga qaytib ketdi. Boylik ko'zini ko'r qilgan Baxtiyor bundan ham qayg'urmadi. Har kuni maishat bozlik, jo'robozlik, yangi-yangi jononlar. U osmonlarda uchib yurardi go'yo. Hamma o'zi bilan o'zi, hayot o'z maromida davom etardi. Yoz kunlarining birida tog' yon bag'iridan odatdagi maishatbozlikdan qaytayotgan Baxtiyor avtohalokatga uchradi. Mashina ichidagi o'rtog'i va ikki ayol voqea joyida halok bo'lishgan. Baxtli tasodif tufayligina shunday dahshatli avtohalokatdan Baxtiyor tirik qolgandi. Uni og'ir ahvolda kasalxonaga olib borishdi. Bu shum xabar bir zumda hamma yoqqa tarqaldi. Mag'firat aya qizlari bilan kasalxonaga chopdi. Eridan hurmat görmagan, baxt izlab kelgan uydan quvilgan Dilshoda hammagina kuduratni unutib erini yoniga yugurdi. Ular birgalashib, ko'zlarida yosh bilan operatsiya xonasi oldida to'planishgan, o'lim bilan olishayotgan Baxtiyorga Allohdan umr, shifoyi komil so'rashardi. Shunday og'ir kunda qarindoshlar ularni yolg'iz qoldirishmadi. Lekin ko'ngli og'ringan ota kelmadi. Xotini, qizlari yig'lab siqtadi. O'g'lingizni gunohidan keching. Unga sizning duoingiz kerak. Buncha toshbag'ir bo'lmang deyishdi. Ota indamadi. Ular ketgach esa joy namoz ustiga behol o'tirdi. Ey yaratgan egam, otaning ovozi qaltirardi. Meni kechir. Qarg'ishimni qaytarib oldim. O'g'limni umrini uzun qil. Sochimni tukidan oyog'imni tirnog'igacha muzlab ketyapman. Uning jonini omon saqla. Norasida farzandlar otasiz qolishmasin. Gulday xotini tul bo'lib qolmasin. Ona izori farzand dog'ida ado bo'lmasin. To'g'ri, men uni qarg'adim, oq qildim. Onasini xo'rlatganiga chida olmadim. Lekin hozir butun a'zoi badanim qaqshab og'riyapti. Uni o'zim shunday aqlsiz qilib tarbiyaladim va jazosini tortdim. O'g'limga mol dunyo, olam shodliklaridan beribman u. Eng zarur narsa tarbiya, odobni bermabman. Ortiq darajada bergan mehrim o'zimga nafrat, ziyon bo'lib qaytdi. Men xatoimni angladim. Kech bo'lsa ham o'g'limga shifo ber. Baxtiyor tirik qoldi, lekin u bir umrga to'shakka mixlanib qoldi. Mana bir yildan beri xotini, onasi atrofida parvona, yosh boladek uni parvarishlashyapti.
opalari doimo xabardor, lekin ota kelmadi. O'g'lini ahvolidan xabar topgan ota kuyib yonsa-da, xabar olgani bormadi. Shu hasrat bilan bu dunyodan ko'z yumdi. Men o'g'limni kechirdim. U ham men toshbag'ir otasini kechirsin, debdi ko'z yumarchog'i xotiniga. Qancha yillar o'tdi. Tushakka mixlanib, shiftga tikilib yotgan Baxtiyor hamon xotini, bolalari ardog'ida. Keksayib qolgan onasi uning duogo'yi, sirdoshi. Onajon, men u dunyoga, Alloh dargohiga qaysi yuz bilan boraman, deydi u alamli ko'z yoshlarini oqizib. Ota-onamizni tiriklik vaqtlarida qadrlariga yetaylik, xizmatlarini qilib duolarini olaylik. Qarg'ishdan Alloh o'zi saqlasin.